Ada, короче. Voy. Sen bir odam bo'lmading de. Xullas odam bo'lish yo'lini topdim. Xo'sh, bitta biznes qilaman. Qanaqa? Fast-food ochaman. Burgerni 3 burchak qilaman. Mana kotletni ham 3 burchak qilaman. Sirini ham 3 burchak. Hali hech kim bunaqa qilmagan, ada, portlab ketadi. Va mana bojam Qodir aka qildi-ku oilaviy ochib qo'ydi-yu. Hammasini 3 burchak qilib yengil qildi. Zo'r ketyapti. Bo'lgan-ku bu. Короче, sen meni gapimga ishon ukam, soqqan tagida qolib ketadi. Nima gap? Ada, короче, bu aka bilan gaplashyapman. Soqqani tikkanini otdilar, оборотni aylantiramanda, senga bitta mashina beraman. Yo'q, yig'ishtir bu ishni. Bu ish bo'lgan. Ani bo'lmaydi. Sen ham bo'lmag'ur o'ylamagin. Bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Bo'lgan-ku bu. To'g'rimi, aka? Aka? Короче, semiska ishlab chiqaraman. Agar odamlarga yoqsa, bodom qo'shaman, qandon pista qo'shaman, qurt qo'shaman. Takoy mashina qilib rivojlantiraman. Undan tushgan pulni 1%ni saraton bilan kasallangan bolalarga ajrataman. Gazlak chaqib o'tirsan o'yni. Xo'jani. Buni har xil manaqa bodomlisi bor, qandon pistaligi bor, mana qurtlari chiqdi, hammasi chiqdi. Jinni bo'lgan-ku bu. Mazza qilib o'tirsan, hozir bundan oshiq mazali narsa tayyorlamaysan sen. Bu ham bo'lgan ekan deyadi. Keyin mana bu yerda qizil bilan yozib qo'yibdi. 1%ni saraton bilan kasallangan bolalarga ajratiladi deb. Bo'lgan-ku bu, bo'lgan-ku bu. Undan ko'ra bitta boy qizni topaman-da, o'shanga uylanaman-da, o'shani puliga yashab yuraman. Buyursak ish buyuradi. Oshxona tozalab qo'ying deydi. Rasul. Oh! Tez kirlarni yuvib oshxonani ham tozalab qo'ying. Bu ham bo'lgan-ku mana. Nima bo'lmagan, ada? Hayotda nimalar bo'lmaydi o'g'lim. Yur kirlan yuvamiz.